İkinci Jahon urushida 300 dan ortiq yurtdoshimiz ikinci Jahon urushi qahramoni unvoniga sazovor bo'lgan. Ulardan 25 nafari Farg'onalikdir. Quva tumanida tavallud topgan Muhiddin Umurdinov ana shunday mart va jasur o'g'lonlardan biri edi. Muhiddin Umurdinov 1942-yil 5-iyunidan 1944-yilning 7-yanvarigacha frontda komandirlik qildi. Dastlab bu frontda razvedkachi bo'lib dushmanga qarshi jang olib bordi. 1943-yil Bryansk frontida razvedka guruhpasiga komandir bo'lgan Muhiddin Umurdinov 26 nafar fashistni yetishlatib, bir soldat va ofitserni asir olganligi uchun 2-jahon urush qahramoni unvoni, 2-darajali vatan ordeni mukofoti bilan hamda bir qator medallar bilan mukofotlangan. Qo'limdagi oltin yulduz medali bizning qahramonimiz Muhiddin Umurdinovga tegishli ekan. Ularning o'g'illari Rahmatjon akaning aytishicha, ushbu medal 3 marta yo'qolib topilgan ekan. 2000-yili menga Amerikadan xat keldi. Ochsam, rasm bor ekan. Rasmda shu medalni shunday qilib ushab rasmga tushibdi. Hayron bo'ldim men. Bu qana qilib bu medal biz uydagi medal uni qo'lida rasmga tushadi bu odam deb inegin. Şu dadam yaşayken uyga bardık. Dadam yaşayken uyda en kişikine ülkem durardı. Barbindeki ülkemi çakırıp, kanı bu dadam medalini açıkın bir köreye çıdırdım. Desem su taşkını da yukalıp kaldı. Anneme gitmeyin şu vakit çatsam. Topolarman, topolarman deyip şunca vakti otup gitti. Bana dedim, katta yürüptü bu dedim. Bu medal Amerika'da yürüptü hazır dedim. 2001-yili Qurolli kuchlar davlat muzeyida Muhiddin Umurdinovga tegishli oltin yulduz uning oila a'zolariga topshirildi. Bundan 4 yil muqaddam sirli ravishda g'oyib bo'lgan oltin yulduzning Osiyo, Yevropa va Amerika qit'alari bo'ylab safari ijobiy xotima topdi. Amerika Qo'shma Shtatlarining fuqarosi Genri Sakayda yurtdoshimizga tegishli bo'lgan oltin yulduz va uning hujjatlarini beminnat o'z egalariga qaytardi. Ertaga nevaralar bor, bola chaqa bor. Şular hammasi aytadi. Bu bopog'imiz qani bu yulduzi desa nima deymanikin deb yurardim. Haligini qo'limga olgandan keyin shunaqangi ko'zimga yosh keldi. Ko'nib shunday ta'sir topdiki, minnatdorchiligimni bildirib oldimda. Bugungi kunda Quva tumanida joylashgan maktablarning birida O'zbekning jasur o'g'loni Muhiddin Umurdinovga bag'ishlab byust o'rnatilgan. Farg'ona viloyati Quva tumanida umr guzaronlik qilayotgan Mo'min ota Toshmatov 98 yoshni qarshilamoqda. Otani yo'qlab Sharqiy harbiy okrug qo'shinlari harbiy xizmatchilari, mahalla faollari kelishgan. 1942-yil urushga ketgan Mo'min ota urushda instruktor pulemyotchi bo'lib xizmat qilgan. Abdulla ota singari urush faxrilarimizning duosi yurtimiz taraqqiyoti, tinchligi va osoyishtaligi yo'lidagi intilishlarimizga ruhiy quvvat, ma'naviy dalda sifatida ezgulik, yaxshilik sari chorlayveradi. Zahmatli yillarni sabr va matonat bilan yengib o'tganlar bugun dorlomon damlarda baxtiyor hayot kechirishmoqda. Farg'ona viloyati So'x tumanida yashovchi Mirzojon ota Xo'janov, Sharqiy harbiy okrug qo'mondonligi harbiy xizmatchilari, jamoat tashkiloti vakillari, tuman hokimligi Mirzojon ota bilan dildan suhbat qilishdi. Mirzojon ota 1921-yilda tug'ilib, voyaga yetgach o'qituvchilik kasbini egallagan. Otaxon 2-jahon urushi vaqtlari front ortida xizmat qilgan. Tumandagi yuklarni urushga jo'natishga boshchilik qilgan yurt o'g'loni o'sha davrdagi qiyinchiliklarni tez-tez nabiralarga so'zlab beradi. Biz tinch zamon vakillari mana shunday hayotiy hikoyalarni eshitib, bugungi farovon kunlarning qadriga yetmog'imiz kerak.